O'zbekiston milliy matbuot markazida o'z transgaz aktsiyadorlik kompaniyasi tomonidan shu kunga qadar amalga oshirilgan islohotlar va erishilgan yutuqlar yuzasidan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Mavzuni muxbirimiz Ozoda Yaxshiyeva davom ettiradi. Respublikamizda yoqilg'i energetika sohasining asosiy resurslaridan biri hisoblangan neft-gaz sanoati mustaqillik yillarida mamlakatimiz iqtisodiyoti va ijtimoiy hayotida alohida o'ringa ega bo'lib bormoqda. Matbuot anjumanida keltirilgan ma'lumotlarda qayd etilishicha, respublikamiz gaz qazib olish borasida dunyoning 15 ta mamlakatlaridan biriga aylangan. Respublikada shu oxirgi 10 yillik davomida 5036 km turli bosimdagi gaz quvurlari ta'mirlandi. Tadbir davomida Uzbekistan-Gaz aksiyadorlik kompaniyasi yig'ilganlarni shu kunga qadar amalga oshirilgan samarali ishlar va o'z oldiga qo'ygan qator vazifalar bilan tanishtirib bordi. Shu bilan birga kompaniya faoliyatiga bag'ishlangan Islohotlar samarasi nomli videofilm ham namoyish etildi. Ozod Yaxshiyev va Ilhom Mahkamov Uzbekiston-Online informatsion dasturi uchun.